Assalomu alaykum, hurmatli Lider Mayish Texnikasini kanalini kuzatuvchilar, do'stlar, sog'mi-salomatmisizlar? Bu video qisqa va lo'nda bo'ladi. Ko'rmasangiz afsuslanasiz. Chunki o'tgan safar kommentariya show qo'yganmiz. Birinchi o'ringa 3 million so'm pul, ikkinchi o'ringa Samsung Pilisos, uchinchi o'ringa esa pechki qo'yganmiz. Shuni g'oliblarni videoning oxirida aniqlaymiz. Bugun zo'r kommentariya show qo'yib beraman. Xudo xolasa do'konimizda xolodilniklarda bo'lib turgan aksiyalar bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Xolodilniklarda o'zining ichki aksiya bo'lib turibsizlarda. Realnimi degan gap bilan esa bugun javob topasizlar, xudo xolasa. Xolodilnik birinchi o'rinda bizda nova assortiment bor. Assortiment degani tanlov imkoniyati. Kelib turib o'zingizga yoqqan, xohlagan brendingizdan LG, Samsung, Beston, Shivaki, Immer hamma modellarni assortiment topsangiz bo'ladi bizning do'konga kelib. Bizning birinchi o'rinda narsalarimiz, fishkamiz bizda narx yozilib turadi. Bizda narximizdan qo'rqmaymiz, qo'shib beradigan podarkimizdan qo'rqmaymiz. Xudo xolasa xolodilnik olamonda yurgan yurtdoshlar ish videolarini tashab qo'yinglar, manfaatli bo'ladi. Men javob beraman, xudo xolasa. Kelasiz, liboy bir turda. Ina buni bo'yinga qaranglar do'stlar, 2 metrdan baland. Narxına keladigan bo'lsak 8 million 900 ga 6 million 900 ga tushgan. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan no frost sistemada, uflab sovutish sistemada ishlaydi. 3 yil kafolati bor. 6 million 900 ga tushgan. 12 milyon 900 ming so'mlikingiz 9 milyon 900 ming so'mga tushgan. Bundan 2 milyon so'm skidka, yo'q, 3 milyon so'm skidka bo'lib turibdi. Daiwo kompaniyaniki 12 milyon 100 ga 8 milyon 900 ga tushib turibdi. Shunday hammasini narxlari ketaveradi, arzonlatib qo'yganmiz, skid keladi. Bo'ldi, skidkani o'zimi desangiz, yo'q, bizda olib borib berish xizmati besplatniy, Qoraqalpog'iston, Xorazm bo'ylab olib borib yetkazib berish mutlaqo besplatniy. Narxlarimizga ishonamiz. Libo yerini boshda ko'ring, keyin bizlarga keling. Bu hozir Vishkini yonida Liderning Glan filialida video ishlab turibmiz. Shu yerga kelsangiz, bu aksiyalar amal etadi. Kelasiz, Libo bir turda LG 9 milyon 900, 8 milyon 900 ming so'mga tushgan. Xohlanisini xaritatib olasiz, yonundan o'n qo'shib beramiz sizlarga. Bir dana 43 dyumlik bo'lgan Webus televizorni qo'shib beramiz. 3 yil kafolati bor, narxi 3 million 3,5 million so'm sotilib turibdi. Somsa pishiradigan duxovkasi 3 yil garantiyasi bor. Lumax kompaniyaniki 1 million 1,5 million sotilib turibdi. 3 yil kafolati bor. Lumax Pilisos 1,5 million so'm sotilib turibdi. Ishida ko'rib turgan salkam 6 millionlik sovg'ani xohlagan bir 5 milliondan bilan xolodilnikni xaritatib olasiz, tekina berib beramiz. Endi eng qizig'i, bergan podarking garantiya emasmi, originalmi, original emasmi degan savol uchun. Televizor 3 yil kafolat, somsa pishiradigan duxovka 3 yil kafolat, Pilisos 3 yil kafolat. Uka, xolodilnik olib turibman, lekin men nonlarimni muzlatib qo'yaman, ko'p non pishirtiraman degan yurtdoshlarimiz uchun bir xolodilnik sotib olasiz, sizga bir dana morozinlik qo'shib beramiz. Morozinlikni o'zimi bo'lgani desangiz yo'q. Yonida bolangiz uchun bir dana Samsung 25A kopiya telefondan tekina qo'shib beramiz. Uyingizda dostavkasi 3 yil garantiyasi ham bor morozinlikni. Endi xudo xolasa Gentra haqqidan qisqacha tanishtirib o'taman. Biza har oyda bir dana Gentra o'yinimiz taqibmiz. Xudo xolasa 31-mayda birinchi Gentra g'olibini aniqlaymiz. Kelasiz, liboy bir turda xolodilnikni xaritatib olasiz, podarkalarni olasizdan, biletni, odi familiyangizni yozasizdan, ish qutiga tashab ketasiz. Ish oyning oxirida bir Gentra o'ynaymiz. Har oyda bir dana Gentra o'ynaymiz, 4 dana Gentra ko'pmiz. Endi sizga hem xolodilnikni arzon bersak, hem podarkisi bilan bersak, hem Gentraga bilet bersak, hem telefon qo'shib bersak, hem kommentariya show qo'yib bersak. Nima deysizlar do'stlar? Bugungi kommentariya show bir dana emas, 2 dana telefonni shunday qo'yib beraman. Uni shartini ichki oladi. Birinchi telefon, yana ikkinchi telefon. 2 dana telefonni tekina yutib olasiz. Uyda o'tirgan holda uni shartini chek. Shu videoga maksimalli kommentariya yozasiz. Shu videoni 10 dana do'stingizga tashab qo'yasiz, bizlarga obuna bo'lib qo'yasiz. Xudo xolasa endi xo'p, hozir qimmatlarni ko'rsating. Arzon xolodilniklaringga bu ajlarni qo'shib bermaysan degan yurtdoshlar uchun keling. Vestel kompaniyaniki Turkiyada ishlab chiqarilgan 6 million 300 ming so'mlik xolodilnik 5 million 200 ming so'mga skidkaga tushgan. 5 million 200 ming so'mdan xolodilnik olasiz. No frost sistemada ishlaydi, uflab sovutadigan bo'ladi. Turkiya brendi bo'ladi. Buni 5 million 200 ming so'mga xaritatib oldingiz. Yonimda nima bor? 3,5 millionlik televizor, 1 million so'mlik somsa pishiradigan duxovkasi, 1,5 million so'mlik Pilisosi, общий 6 millionlik sovg'a qo'shib beramiz. U kerakmidi desangiz, bir dana morozinlik bilan bir dana telefon qo'shib beramiz. Keyin undan katta morozinlik pastda degan qara. Volno kompaniyaniki 7 million 900 ga 6 million so'mga tushgan. 6 million so'mga. 3 yil kafolati bor. No frost sistemada ishlaydi, ushlab sovutadi. 6 million so'mga xaritatib olsangiz, sizga shu 6 millionlik sovg'ani qo'shib bersak, uyingizga dostavka etib bersak, Gentraga bilet beramiz. Gentrani o'sha oyning oxirida aniqlaymiz, kutib o'tirmaymiz. Har oyda bir dana Gentra. Alloh nasib etib Gentra o'tib olsangiz ham bizga xursand bo'lamiz. Endi garantiyaga keladigan bo'lsak, bizdan olgan liboy bir mahsulotni 40 kun sinov muddati beriladi. Do'kon tomonidan. U degani nima? Xolodilnikdan ketdingiz,
Bir 10 gün, 15 gündən keyin zavodskoy defekt bırak chiqib qoladigan bo'lsa, magazin yangisini almashab beradi. 3 yildan keyin buzilib qolsa, servis xizmati mutlaqo tekin ko'rsatib beriladi. Liboy bir xolodilnikni olasiz, 3 yil garantiyasi va magazin tarafidan 40 kun sinov muddati bor. Endi undan ham katta brend mahsulot ko'rsatmagan deyarlar uchun. Shivaki kompaniyamizniki 7 million 600 niki 6 million 600 ming so'mga tushgan. 6 million 600 ham 6 millionlik sovg'asi, ya bo'lmasa magazinniki telefonni qo'shib beramiz. Bu aksiyamiz 10 gün davom etadi. 10 gün. Xudo xolasa bugun 8-may, 18-mayga дейін hamelatadi. Faqat xolodilniklardami desangiz, endi bunda videolarni tez-tez ishlab turamiz. Avtomatlarda ham shunday nerealniy aksiyalar bo'lib turibdi. Televizorlarimiz ham aksiyalar bo'lib turibdi. Do'konimiz kunda ochiq, kelaversa, xudo xolasa zo'r etib kutib olib, ko'nglingizdagi endi mahsulotlarni berib, podarkalarni berib, qo'ldan kelganchalik xursand etib yuboramiz. Endi esa 3 million so'mlik voucher qo'yganmiz o'tgan videoda. Bir dana Samsung pылесос, bir dana duxovka qo'yganmiz. Shuni g'oliblarni birgalikda aniqlaymiz. Video yoqqan bo'lsa, обязательно like bosib, bizani qo'llab-quvvatlab turing. Xalosa o'tgan videoda va'da etdik sizlarga 3 million so'm birinchi o'rinda 3 million so'mlik voucher magazinimizda 3 million so'mlik liboy narsani tekana xarid etib olishi mumkin. Ikkinchisi Samsung pылесос, uchinchi duxovka. Yana videoda aytib o'tganmiz. Sizlar uchun Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab like bosib, shu videoni 10 dana do'stingizga yuborib qo'ysanglar, bir dana emas, 2 dana emas, yana shu videoni ko'rsanglar ham aytganmiz. Bir dana Lumax duxovka, bir dana Samsung pылесос, 3 million so'mlik voucher. Birinchisi duxovkadan boshlaymiz, oxirida 3 million so'mlik voucherni aniqlaymiz. Ko'rsiz. Yana shu video 4200 kommentariya, buni ko'p odam ko'rmaganmi deyman. Bizda kommentariya shu shaffof va haqqoniy bo'ladi. Yana ko'zlaringizda oldinda giramiz. Shu videoga ham 2 dana telefon qo'yibmiz. Xudo xolasa aktiv bo'lib o'tibanglar. Yana ko'rsiz 4200 dana kommentariya bo'lgan. Qaytadan ko'rsiz. Yana 4200 kommentariya girdik. Endi shu videoni ko'taramiz, qarab. Birinchi g'olibni aniqlaymiz. Birinchi g'olibni 10 marta yuborib turib, yuborib beramiz. Kim kelib balandda shunda to'xtab profili ko'rinib qolsa, shu odam g'olib hisoblanadi. Ketdi, qara. Sen tut tur. Yana shu boshdan ko'rsat, yana 4200 kommentariyaga girdik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yuborib beraman. 10. Yana hech nima yozmagan, faqatgina kommentariyada bir smayl tashlab ham duxovka o'tib oldi, profiliga kirib ko'ramiz. Xudo xolasa Umirbek Qurbonboyev deydi. Umirbek Qurbonboyev og'amizni tabriklaymiz. Xudo xolasa shu profilingizni ko'rsatib kelasiz. Bir dana duxovkani g'olibini aniqlab beramiz. Duxovkani berib-beramiz, ming bor uzr, tekinga. Endi esa Samsung pылесосni aniqlaymiz. Ketdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 15 da to'xtaymiz. 13, 14, 15 yuborib beraman, qarab tur. Ko'rdingmi? Yana. Omad qiz, omadli qiz. Omadli ekansiz, haqiqatdan ham Samsung pылесосni utib oldingiz. Endi do'stlar, hozir shu ikki profil utib oldi. Hozir 3 million so'mlik voucher agar ularga tushadigan bo'lsa, ish profillarga berilmaydi. Boshqa odamga beriladi. Chunki 3 dana sovg'ani 3 dana inson yutib olishini xohlaymiz. Endi shundan boshlab Jasurbek eng tena tushik buni. Bu safarga 3 million so'mlik voucherni sal boshqacharoq qilib aniqlaylik. Pastga yuboramiz. Pastda kimning profili ko'rinib qolsa, shu odam g'olib bo'ladi. Chunki teydagilarni aniqlamaysizlar deb ko'p kommentariyada yozasizlar. Yana eng tenadin tushamiz hozir. Yana oxirina deyim tushamiz. 4200 kommentariyani oxirina tushib, eng oxirinda shu 3 million so'mlik voucherni pastga yuborib turib aniqlaymiz. Tak. Yana. Aktiv bo'lasizlar do'stlar, shu videoni 10 dana odam yuborib, kommentariy yozsanglar, xudo xolasa keyingi videolarimizda 2 dana telefonni g'olibini ham aniqlab beramiz. Bizda haqqoniy tekin, yana oxirgi video kommentariyadan keldik. Endi pastga yuboramiz. 5 marta yuboramiz. Oxirinda kelib shunda to'xtab qolgan profil egasi yutgan hisoblanadi. Qara, ko'rsiz. 1 2 3 4 yuboraman shundan keyin 5. Yana yo'q. Yana aytganimizdan birinchi yana duxovka o'tib olgan profil egasi hozir 3 million so'mlik voucher yana chiqdi. Afsuski u insonga bera olmaymiz. U birinchi duxovkani o'tib oldi. Endi esa boshqa odamni aniqlaymiz yana. 1 2 3 4 yuboraman shunda. 5. Yana sizda ham profil ko'rindi, ko'rdingmi? Profil ko'rinib qoldi. Kiramiz shuni ustiga. Salomat
Kanjabayeva. Tabriklaymiz. 3 million so'm profi, 3 million so'm pul yutib oldingiz. 3 million so'mga kelib va xarid etib olishingiz tekin bo'ladi. 3 millionlik mahsulot sizga tekin bo'ladi. Xudo xolasa, do'stlar, shunday qisqa va lo'nda videolarimiz, keyingi safar nurg'un narsa aksiya qo'yib berik. Shularni kommentariyada yozsanglar, qo'ldan kelganchalik harakat etib sizlarga qo'yib beramiz. Hammaga rahmat. Kelaverasizlar. Faqatgina xolodilnikda emas, unday aksiyalar kirmashindan, televizordan, konditsionerdan, gaz filtramizdan bo'lib turibdi. Bizlarni qo'llab-quvvatlab turgan hammaga katta rahmat.